Kim Allah'a takva kılsa istegenini kılmaydı. İstegen ki narsasını kılıp tilige kelgen ki gapni aytadigan adam Allah'dan korkmaydigan adam bo'ladi. Bu aniq u. Takvoli bo'lib ko'rsatsin o'zini suratida, har qancha sunnatga muvofiqman deb o'zini yasasin u. Har qancha og'zidan oyat karima, Qur'on hadis chiqsin, baribir kimiki istaganini qiladigan bo'lsa, nafsi nimani istasa shuni qiladigan bo'lsa, u adam bilinki Allohdan taqvo qilmaydi, Allohga taqvo qilmaydi. Allohdan qo'rqmaydi. Agar qiyomat kuni bo'lmaganda sizlar ko'rib turganidan boshqa hol bo'lar edi dedilar. Buni qanday tushunamiz? Qiyomat kuni bo'lmaganda sizlar ko'rib turganidan boshqa hol bo'lar edi deganini biz tushunishimiz mumkin. Masalan, agar qiyomat bo'lmaganda edi, odamlar qiyomatdan qo'rqmaganda edi, chunki bu musulmon jamiyatiga qarab aytayotgan bo'ladi. Hozir sizlar ko'rayotgandan ko'ra yomon bo'lib ketardi. Qiyomatdan bo'lgan qo'rquv, qiyomatdan bo'lgan, Allohdan bo'lgan qo'rquv odamlarni shunchalik salohiyatni ushlab turibdi. Sizlar masalan gunohni ko'rasizlar, gohida zulmni ko'rasizlar, jabrni ko'rasizlar, odamlar bir-birini haqqini yeganini ko'rasizlar. Shu qanchadir qo'rquv borligidan. Qo'rquv qancha bo'lsa shuncha. Agar o'sha qo'rquv bo'lmasa, qiyomat bo'lmasa bundan ham battar bo'lardi. Demoqchi bo'lish mumkin. Ikkinchi ma'nosi qiyomat bo'lganda sizlar ko'rgandan boshqa bo'lardi degani, Alloh taolo agar bandalarini jazo mukofotini asosan qiyomatga olib qo'yadigan bo'lmaganda, qilganki xatosiga dunyoni o'zida javob beradigan bo'lganda, sizlar ko'rib turgan odamlar yo'qib ketgan bo'lardi. Sizlar ko'rib turgan ishlar bo'lmayotgan bo'lardi. Chunki og'zidan chiqishi bilan qars etib azob kelsa, darrov to'xtaydi. Alloh qo'yib beryapti. Shuning uchun odamlar shu xatoni qila olmayapti yoki azob birovga masalan jabr qila olmayapti yoki boshqa ish qilyapti. Alloh qo'yib beryapti. Toyinki hisobini oxiratga qo'ygani uchun. Yana bitta uchinchi ma'noni tushunishimiz mumkinki, agar qiyomat bo'lmaganda sizlar ko'rib turgandan boshqa bo'lardi degani, agar Alloh taolo qiyomatni yaratadigan bo'lmaganda, qiyomat bo'ladigan bo'lmaganda Alloh bu dunyoni to'la adolatli qilib qo'yardi. Biroq birovga jabr qilmasdi. Oxirat shunaqa qiyomatda inshaalloh. Hech kim la tudlamu nafsun shay'a. Biror kishiga zulm qilinmaydi. La yasma'una fiha lagwan wala kizzaba. Yolg'onni ham eshitmaydilar jannatda. Lag'uni ham eshitmaydilar. Shunaqangi pok hayot bo'ladi. Agar Alloh taolo qiyomatni oxirat kunini yaratadigan bo'lmaganda dunyoni shunaqa qilib qo'ygan bo'lardi. Sizlar ko'rgandan boshqa hayot bo'lardi. Lekin sizlar ko'rib turgan mana bu jabrga to'lgan, musibatga to'lgan dunyo nimaga bunaqa? Nimaga bu dunyo adolatsiz desanglar, chunki qiyomat bor. O'shani hisobi bilan bu dunyo boshqarilyapti. Bu sinov dunyosi. Rohat va hamma natijani olinadigan dunyo emas bu. Demoqchi bo'ladilar. Tushundingmi?